Ikkinchi qoringami? Birinchi qoringa. Bo'g'oz ekan do'stlar. Qancha dedi? 14,5 million so'mga berilmoqda do'stlar. Ha, bormaydi bir hafta. Shortiga solmaydigan soladi. Yana 10 kun bor. 15 kun. Qancha deyapsiz buni? Buni 18 deyapman, kami bor. 18 million so'm kami bor ekan. Bir hafta 10 kun to'qisa kerak bu. Bir hafta 10 kunda. Bo'g'oz tayyor bo'lib turibdi do'stlar. Bo'g'oz so'raganda jo'natib qo'yamiz.